Akalar, 2009 MX to'rtta baloni, mana balon holatlari. Hop. Mashina o'ta chiroyli. 20% kraskasi bor. 20% kraskasi bor mashinani. Mana aka. Mashinalarimiz bilan bor. Aloqa chiqarasizlar. Manzilimiz akalar. Xo'p. Manzilimiz. Assalomu alaykum akalar. 2011imiz. Nexia'miz. Ming puli boriga o'zaro 6 oydan 1 yilgacha kelishaveramiz. Variantga ham kelishaveramiz. Bank bo'lsa shu 1,5 ming bilan harakat qilib ko'ramiz. Bori qo'yavering. Mana akalar. Xo'p, mana Maximiz 2014 H9 dan so'raganlar qanaqa chiroyli holatda. Mashinamiz mana akalar, salon holatlari o'ta go'zal. Qiziqqanlarga eski balonlari ham bor. Mashinalar o'ta go'zal holatda, mana qiziqqanlarga 4000 kami bor akalar. 4000 kami bor deyapmiz. Yengilroq qilib beramiz. Xo'p, 2012 Spark'imiz. Akalar, 4,5 mingga hisob kitobimiz chiqaradi. Shu bir 2000 puli boriga bemalol bank yo'laveradi. Beki ekan kalit. Chiroyli holatda mashinalarimiz. Xo'p, 2014 bunimiz ham 3800 akalar bunisi. 2014 3800. Mana shu chiroyli bu ham. 10% kraskasi bor. Bu 2012 polniy shumizolyatsiya qilingan mashina. Da bekitib qo'ydingiz. Mana akalar, mashina salon holatlari o'ta go'zal. Chiroyli holatda. Qiziqqanlarga Bro 6 Lux bez konditsioner. Salon holatlari yaxshi. 1,5 ming puli borga bank yo'laveradi bemalol, xudo xolasa. Xo'p, bunimiz 2008. Akalar tayyor, banki ham bor. 1,5 ming bersa, shuni bankini uzib olaveradi. 9 millionmi 10 million atrofida banki qolgan. Bunimiz 2010. 3000 deyapmiz akalar. Yengilroq qilib beraveramiz buni ham. Mashinalarimiz holati. 2010 Spark'imiz bor mana aka. 2010 Spark'imizni. Hop. Akalar 5000 ga hisob kitobimiz chiqaradi. 2000 pul boriga bank yo'laveradi bemalol. Damas so'ragan akalarga 2019 1,5 ming dollar puli boriga bemalol nomiga oldi sotdi olib, kserokopiyga ham xudo xohlasa rasxod qilmaysizlar. Hamma rasxod ichida 1,5 ming bilan polniy nominglarga o'tadi. Oylik to'lovi 2 million 400 mingdan 4 yilga. Kuniga 80 mingdan tushadi akalar. Arenda hisobida 80 mingdan kuniga. 1,5 ming pulingiz bilan polniy nomingizga chiqadi. Mashinaning salon holatlari, mos korobkalar hamma yo'q четкий mana akalar. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07. 95 200 02 02, 93 061 73 90. Aloqaga chiqib olasizlar, akalar.